Assalomu alaykum, arzonchi bola. Avtoobzor kanali obunachilari. Bugun hafta kuniga yakshanba, Farg'ona moshina bozoriga yetib kelganmiz. Sizlar uchun Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3 narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Video boshlamasdan bittadan like bosib qo'yamiz. Videomiz manfaatli bo'ladi. Qani ketdik. Birinchi Nexia 1 97-yil, Sonus Tramlyo. Motorlari yog' yemaydi. Ortiqcha ishlari yo'q. Adavoda jichi ishi bor ekan xolos. Ichki holatlari qo'llari bor, barlari bor. Qo'ligi yo'q. Arzonrog'ida to'rtta baloni yaxshi holatda, orqadan ko'rinishlari, oldi orqasi butun, kraskasi omma polni yaxshi shit bo'lgan. Yurganlar qancha edi? Ya'ni narxi 2000 dan kami bor. Telefon nomerlar 97lik 665 55 04. Variant bardir bular. Faqat narxda kami bor, kelishilarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olib baraka qilib olishlari mumkin. Bu yana navbatdagi Nexia 2 2009-yil. Motor holatlari yog' yemaydi. Yaqinda qilingan ekan. To'rtta baloni yangi holatda. Kraskalari absolyutniy toza. Ichki holatlarga kelsak, chexol poli to'shakchalar bor, bari yo'q. Nexia 2 ichlari yaxshi holatda. O'zlaring uchun 1-2 dollar sarflab tayyorlab olsalaring bo'ladi. Balonlar. Holatlari yaxshi, dehqonchilik minasiz, bo'ldi, ortiqcha rasxod qilmaysiz, ходовойлari yaxshi, motorlar yaqinda qilingan ekan. Generalni chiqaradi, dokumentlarda muammo yo'q. Narxi 3600 kami bor. Variant barterlar bo'ladimi? Bor, ko'ramiz. Variant barter qilinaverar ekan. Telefon nomerlar 90lik 628 93 93 93. Telefon qilib batafsil ma'lumotni olib, kelib ko'rib, ustalarni tekshirtirib baraka qilib olishlari mumkin. Yana bitta navbatdagi Nexia 2 Lux kondisioner 2008-yil ekan. Motorlari yog' yemaydi, motorlar. Ходовойлari ham joyida ekan. To'rtta baloni yaxshi holatda. Ichki holatlari chexol pollar bo'lgan. Oq rangdagi kraskalari 25%, 30% cha bor, to'rtta eshigicha kraskalari bor ekan. Ortiqcha rasxodlari yo'q aka. Tayyor mashina. Hozir Yuztalik metan balon. Generalni chiqarar ekan. Narxi 300. 300 kami bor. Telefon nomerlari 90lik 628 93 93. Batafsil ma'lumot telefon orqali telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin. Bitta navbatdagi Nexia 2 kapot qanot kraska 2015-yil. Holatlari, chexollari bor, barlari bor, qo'lik yo'q ekan. Akkuratniy minilgan mashina. Holatlari yaxshi. To'rtta baloni yaxshi holatda. Orqadan ko'rinishlari. Tashqaridan dilda haraqalaydigan joylari yo'q. O'zlaring uchun 1-2 dollar sarflab tayyorlab olsalaring bo'ladi. Generalni chiqaradi. Motor ходовойлari yaxshi. Bu variant barterlar bilan bor, bo'laveradi. Kelishilgan holatda. Telefon nomerlar 90lik 90lik 184 184 86 ikkita. 86 86. Telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin. Narxlari 3800. 3800 dan kami bor ekan.